بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد الصادق الوعد الأمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizlar va nasillar bilan endi ruhiy tarbiya suhbatimizdagi ikkinchi suhbatimizni davom ettiramiz. Bunda nafs va uni poklash mavzusi. Qur'oni Karimda zikr qilingan nafs holatga qarab turli sifatlarga ega bo'ladi. Birinchi, gohida xotirjam nafs bo'lishi mumkin. Alloh taolo Fajr surasida marhamat qiladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أي خاطر جم نفس ربينجا سين أندان أو سيندان راضي بولغان حال دا قيت بس بندلارم إچيجا كرغن وجنتمجا كرغن. Bunday nafs shahvatlar ila kurashda g'olib bo'lib, sokinlik kasb qilgan nafsdir. Shuning uchun u mutmainna, xotirjam nafs deb ataladi. Ikkinchi, gohida nafs malomatchi bo'lishi mumkin. Alloh taolo Qiyama surasida marhamat qiladi. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Va malomatchi nafs bilan qasam. Malomatchi nafsdan murod taqvodor mu'min kishining nafsidir. Chunki u o'z egasini doimo malomat qilib tergab turadi. Gunoh ish qilsa, nima uchun gunoh qilding? Allohdan qo'rqmaysanmi? Oxiratda nima deb javob berasan? Deya malomat qiladi. Savob ish qilsa esa, bu oz-ku, ko'proq qilsang bo'lmaydimi? Qancha ko'p savob qilsang, o'zingga foyda-ku? Deya malomat qiladi. Tasavvuf maktabining mashhur namoyandasi Hasan Basri rahimahulloh: yaxshi odam doimo o'z nafsini malomat qilib tergab turadi. Fojir odam nafsini itob qilmay, tergamay yuraveradi, deganlar. Uchinchi, gohida an-nafsul ammora bis-su, yomonlikka o'ta amr qiluvchi nafs bo'lishi mumkin. Alloh taolo Yusuf surasida marhamat qiladi. Wa ma ubarri'u nafsi inna-n-nafsa la'ammaratun bis-su illa ma rahima rabbi inna rabbi g'afurur rahim. O'zimni oqlamayman. Albatta nafs agar Rabbim rahim qilmasa yomonlikka undovchidir. Albatta Rabbim o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Demak, nafs turli holatlarda bo'lib turadi. Uning xotirjam, malomatchi va yomonlikka buyuruvchi holati bor. Gunoh, nifoq, kibr, vasvasa, yolg'on, hasad kabi yomonliklar tufayli nafs kirlanadi va nuqsonga uchraydi. Uni doimiy ravishda poklab o'stirib, ya'ni tarbiyalab turishga ehtiyoj bor. Avval ham aytib o'tganimizdek, nafsni poklash arab tilida tazkiyatun nafs deb ataladi. Tazkiya so'zi lug'atda poklash degan ma'no bilan birga o'sish ma'nosini ham anglatadi. Bundan tazkiyatun nafsning ma'nosi nafsni poklash va o'stirish, ya'ni tarbiya qilish ekani anglanadi. Ruhiy tarbiya ustozlarining ta'rifiga ko'ra, tazkiyatun nafs nafsning turli dard va ofatlaridan poklanishi, uning oliy maqomlarga erishishi va go'zal sifatlar ila ziynatlanishidir. Nafsni poklashning shar'iy vositalari, mohiyati va samaralari bor. Alloh taolo payg'ambarlariga yuklagan muhim vazifalardan biri nafsni poklashdan iborat bo'lgan. Payg'ambarlar otasi bo'lmish Ibrohim alayhissalomning mashhur duolarida ham bu haqiqat o'z aksini topgan. Alloh taolo Baqara surasida marhamat qiladi. Robbana vab'at fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika va yuallimuhumul kitoba val hikmata va yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Robbimiz ularning ichiga o'zlaridan ularga oyatlaringni tilovat qilib beradigan, ularga kitobni va hikmatni o'rgatadigan, ularni poklaydigan rasul yubor. Albatta sen o'zing o'ta izzatlisan, o'ta hikmatlisan. Demak, tazkiyatun nafs Nabiy sallallohu alayhi va sallam bajarishlari lozim bo'lgan 4 muhim narsa:
Birincisi, ayetlerini ummilerge tilavat kılıp veriş. İkincisi, ularga kitabını talim veriş. Üçincisi, hikmetini örgütüş. Ve törtincisi, ularını poklaştan ibaret bulgan. Allah Teala Bakara suresinde yine merhamet kıladı. Kema arsalna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzakkikum ve yuallimukum el kitabı vel hikmeti ve yuallimukum ma lam tekunu ta'lamun. Shuningdek, ichingizga o'zingizdan sizlarga oyatlarimizni tilovat qiladigan, sizlarni poklaydigan, sizlarga kitobni, hikmatni va bilmaydigan narsalaringizni o'rgatadigan rasul yubordik. Ushbu oyatda 6 muhim narsa ketma-ket aytilib, 3-chi o'rinda sizlarni poklaydigan deyilmoqda. Mazkur ishlarning barchasi Alloh taoloning ulug' ne'matlari hisoblanib, ana shu muhim ishlar ichida tazkiya ham bor ekan. Alloh taolo A'lo surasida marhamat qiladi. Qad aflaha man tazakka va zakara isma robbihi fasalla. Dar haqiqat kim poklansa zafar topadir va robbi ismini zikr qilsa va namoz o'qisa. Ha, oxiratda yutuqqa erishish uchun katta olovga kirib kuymaslik uchun ashaddiy azobda qolmaslik uchun har bir banda bu dunyoda kufrdan, shirkdan, nifoqdan va turli gunohlardan poklanishi, har doim Rabbini zikr qilib namoz o'qishi shart. Ushbu oyatdagi poklanish va zikrdan siz bilan biz o'rganayotgan haqiqat ko'zda tutilgan. Alloh taolo Shams surasida marhamat qiladi. Va nafsin va ma sawwaha فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها ونفس بلان ونين بيكامو كس قلنش بلان قسم ونغا فجورنا وتقواسنا إلهام قلد بتحقيق كم ونفسنا پاكلسا زفر طبادا وبتحقيق كم ونبلغسا ناومد بولد وشبو آيات لردن nafsni poklash dinimizdagi eng muhim ishlardan biri ekanini anglab olamiz. Bu suhbatimizdagi yana ba'zi narsalarga alohida e'tibor bersak, avvalo nafs haqida tasavvuf mashoyixlarini ba'zi bir so'zlarini biroz chuqurroq mushohada qilsak, maqsadga muvofiq bo'ladi inshaalloh. Avvalo nafsda bir necha xil holatlar bo'lishligini hozir gapirildi. Bular ikki xil bo'ladi. Nafsda sifatlari yo kasbiy bo'ladi, yo xuluqiy bo'ladi. Kasbiysi bu shariatga muxolif ishlarni qilib, gunoh ma'siyatlar bilan mashg'ul bo'lishi bu kasbiy sifatlari, nafsning yomon sifatlari, illatlari hisoblanadi. Xulqiylari esa bu insonning o'zini xulqida bo'ladigan yomon xulqlar, bad xulqlardan iborat bo'lgan xulqlari hisoblanadi. Bu unisi ham, bunisi ham shariatimizda man qilingan harom ishlardandir. Ya'ni banda gunoh ma'siyatlarga berilib, shariatga xilof ravishda muxolif bo'lib yashashligi ham man qilingan, harom qilingan. Shuningdek, o'zida shariat unda bo'lishligi man qilingan sifat xulqlarni ham bo'lishligi man qilingan. Bular kibr, g'azab, hasad, hiqit, badxulqlik, birovlarni ko'tara olmaslik va yana shunga o'xshash bir qancha yomon xulqlar bor. Bularni barchasida yoki oyatlardan, yoki hadis shariflardan ularga nisbatan qaytariqlar, nahiylar kelganligi to'g'risida xabarlar ko'p kelgan. Ulamolarimiz aytishadiki, nafsni uning yomon xulqlaridan qaytarishlik bu eng tugal mukammal ishlardandir deyishadi. Bunda hattoki nafsni qiyinchilikka soladigan bedorlik, chanqoqlik, och qolishlik kabi ishlardan ham ko'ra u yuqoriroq maqomda turishligi, nafsga xilof ishlarni qilish, insonni havoi nafsini sindirish, shahvatlariga qarshi ish qilish uni qiyinchilikda qoldirishdan ham ko'ra mukammalroq ekanligi borasida ulamolarimizni so'zlari, o'g'itlari ham bor. Yana mashoyixlarimiz aytishadiki,
Ba'zi mashoyixlardan islom nima u, islom nedir deb savol so'ralganda, ular aytgan ekanki, nafsni unga qarshi muxolif bo'lgan qilichlar ila so'yishdir, deyishgan ekan. Zunnunul Misri rahimahulloh aytgan ekanlarki, ibodatning kaliti tafakkurdir. Uning to'g'ri topganligining alomati esa nafsining havosiga qarshi muxolif bo'lishidir. Muxolafati nima yerda, qayerda bo'ladi? Unga nimada muxolif bo'ladi, qarshi chiqadi deilsa, shahvatlarni tark qilishida deyilgan. Ibn Ataulloh Sakandari rahimahulloh ham juda go'zal gaplarni aytganlar. Nafs beodoblikka ko'ra yaralgandir. Banda esa odobni lozim tutishlikka ma'murdir. Nafs o'z tabiati ila muxolafat maydonida aylanadi. Banda esa uni o'z jiddi jahdi kuchi ila yomon talab qilinishlikdan ehtiyot bo'lish uchun qaytaradi. Kim o'z nafsini jilovini qo'yib bo'sh qo'yib yuborsa, bas u unga sherik bo'ladi barcha fasod ishlarida degan ekanlar. Demak azizlar, mana nafs haqida biroz qisqaroq bo'lsa ham mashoyixlarimizning so'zlari bilan tanishdik. Yuqorida hazratimizning yozgan kitoblaridagi kelganidek, nafsni 3 turga bo'lganliklari, bu birinchi xotirjam nafs. Bu eng oliy maqom martabadagi kishilarning nafsi. Ular mana shunday nafslariga muxolafatda bo'lib, shahvatlariga qarshi turib, nafslarini xotirjam, yaqin maqomga, ishonch maqomiga ko'tarib olib chiqa olishgan. Bunda Alloh ularga tavfiq bergan, hidoyat bergan, irshod qilgan. Mana shunda ular nafslarini xotirjamlik maqomiga olib kelganlar. Ikkinchi nafs, aksar mu'minlarning nafslari mana shunday malomatchi nafs. Bu ham yaxshi maqom, lekin biroz quyiroq maqom. Yaxshi maqomligiki, u egasini hech qachon tek qo'ymaydi. Yaxshilik qilsa ham tergayveradi, yomonlik qilsa ham tergayveradi. Yaxshilik qilganda kam qilding, nega buni nuqsonli qilding, ichida buncha kamchiligi bor, nuqsoni bor, aybi bor deya uni tergayveradi. Yomonlik qilsa, tabiiyki yomonlikdan qaytaradi. Mana bu mu'minning nafsi malomatchi bo'lishligi. Shuning uchun ham Alloh taolo bu kabi malomatchi nafs bilan o'z kitobi Qur'oni Karimda qasam ichib uni tilga oldi. Uchinchi nafs esa bu eng yomon nafs hisoblanadi. Yomonlikka o'ta undovchi, o'ta buyuruvchi nafs. Bu inson, mu'min kishi xususan aynan mana shunaqa nafsga muxolif bo'lishlikka, mana shunday nafs nimaiki amr qilsa unga qarshi teskari ish qilishlikka buyurilgandir. Biz aynan mana shu holatni o'zimizda kuzatib, shunga qarshi chora tadbirlarni ko'rishligimiz uchun inshaalloh mana suhbatimizni keyingi suhbatimizda davom ettiramiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh.